Assalomu alaykum muhtaram do'stlar. YouTube'dagi Sayroq mo'jizalar, ya'ni PFC chudisa kanalimizning hurmatli tomoshabinlari. Доброго здравия всем, уважаемые любители птиц, дорогие пользователи нашего YouTube канала Певчие чудеса. Muhtaram do'stlar, ko'pchilik foydalanuvchilarimizni talablaridan kelib chiqqan holda biz reportajlarimizni nafaqat Toshkent shahridagi dunyoga mashhur qush bozoridan tayyorlashni niyat qildik, balki sizlarning takliflaringiz, istaklaringizni inobatga olgan holda Toshkent shahrida sayroqi qushlarini parvarish qiluvchi do'stlarimizni xonadonida ham mehmon bo'lishni dilimizga tuggan edik. Bugun mana shunday porloq, yorug' kun nasib etgan ekan, qadirdon do'stimiz Toshkent shahrida bir qator sayroqi, ayniqsa hasharotxo'r qushlarni uy sharoitida juda chiroyli shaklda parvarish etib, ularni sayroqqa chiqarayotgan Izzatulloh Nurnazarovni uylari desek noto'g'ri bo'lar, balki mehnat qiladigan nuqtalarda uchrashib turibmiz. Assalomu alaykum. Siz bilan uchrashib turganimizdan xursandmiz. Дорогие друзья, по просьбам очень многих пользователей нашего канала, мы сегодня решили пообщаться с нашими друзьями, коллегами, которые содержат в домашних условиях очень разных, особенно насекомоядных птиц. Я приехал прямо на рабочее место моему другу, его зовут Затля, вы его знаете по нашим роликам, мы на птичьем рынке часто с ним встречались, и вот в ее коллекции очень много насекомоядных птиц, конечно, обо всем мы подробно постараемся пообщаться. Затля, sizni bilishimga qaraganda o'zi tog'li hudud farzandisiz, a? Siz tug'ilib o'sgan joyda bu Nurota shahri. Ha, Navoiy viloyati Nurota shahrida, o'sha Nurota tog' yon bag'irlarida. Bu Navoiyga yetganmiz. Tabiatga mehr paydo bo'lishiga hissasini qo'shganmi? Qay darajada yoki keyinchalik birdan lovullab yondimi? Yo'q, bu azaldan tabiatga bo'lgan mehr bo'lgan. O'sha yoshlikdan qush boqqanmiz. Juda u paytlar kakliklar boqilinardi, bedanalar boqilinardi, ha, bulbul tovushlari eshitilardi. Endi u paytda ushlanilmagan, o'sha bo'lmaydi bulbulni deyilgan. Shuning uchun asnovan ularni ohangini eshitib, tabiat bag'rida o'sha har bahor kelganda, har yakshanba kunlari o'sha tog' bag'irlarida ushlanib dovushini, sharsharalarni dovushini eshitishga obligatsiya chiqilardi. Demak, hozir uyg'ongan. Fikringizga qaraganda, sizdagi qushlarga, tabiatga bo'lgan muhabbatni shakllantirgan ilk qush bu bulbul. Albatta. Yodingizda qolgan. Albatta. Hozir kolleksiyangizda ham menimcha hofiz bulbuli bor, shunda yonimizdagi mana shu hofiz. Hofiz bulbuli. To'rdan joy olgan. Endi qanday uddalaysiz? Ishxonada siz shu qadar katta kolleksiya o'zingiz qaraysizmi yoki biror bir yordamchilarni jalb etganmisiz? Endi asnovnom o'zim qarayman bularga ko'proq. Mehr endi bir kunda yarim soat ertalab, yarim soat uyga qaytishdan oldin ularni ozuqasini berib, o'sha tayyorlangan, oldindan tayyorlab qo'yilgan kashasi yo'q, uy hasharotlarni unga solib turib, har kuni beramiz mehr. Farzandlaringiz nechta? İkide şirinden şirin kızlarım var. İkide kızçaki tayyorlanmayan kaşırı. Şu kızçaki tayyorlanmayan hemen önce. Allah ya kızlarım. Bir kaşı yaşı da otuş yani. Şimdi Özgün'e bu kolleksiya haqida tanıştırıp siz. Hazır dostlarımız indi bizden imkaniyatlarımız çekilengen albatta. Dunyoda hali insonga ato etilgan ko'zchali video kamera yaratilgani yo'q. Qisman hozir Izzatullohning kolleksiyalariga guvohmiz, lekin loyihamiz davomida birin-ketin har bir qushni tasvirga olishga harakat qilamiz. Ozgina gapirib bersangiz, shu ishxonangizda eng birinchi boqqan hasharotxo'r sayroq qushingiz qaysi edi? Eng birinchi boqqan bu ishxonada obligatsiyali hofiz bulbuli, Savaliya Fiza. O'sha bolalikdagi birinchi orzu qilib, uni bir yilcha o'rganib o'shani YouTube'lagi kirib, sizni video roliklaringizni ko'rib, o'sha Pevchi chudisa kanali orqali tayyorlangan kashalarni, ularni uxotlari, o'sha linka periodi, tullash davomi, hammasini o'rganib, deydi 4 oy o'rganib, kitoblarni o'qib, maslahat so'rab, har qayoqdan yig'ganimdan keyin bitta qafas tanlab, keyin qafasdan keyin borib hofiz bulbulni olganman o'zimga birinchisini. Hozir shu turishimizda shu kichkinagina xona, bu xonani taxminan hajmi menimcha bir
5'ga 5 ha zotlıyor 5'ga to'g'ri taxminan 5 metrga 5'ga to'g'ri 5'ga 4 xona balandligi endi o'sha 3 metrga yaqin 2.5 3 metr shu xonachada men ko'rib turibman bir 15 ga yaqin qush bor ha bor daj undan ko'proq gapirib berasmi qaysi turdagi qushlari shu xonada bor bu yerda moyqutlar bor slavkalar slavka deymiz ha slavkalar ya'ni Qorabosh moyqut, chornogalovaya slavka. Yevropaning eng chiroyli sayroqlaridan biri. Ha, keyin sadovaya slavka, bog' bog' moyquti. İki xil moyqutni sanadik. Qorabosh moyqut, bog' moyquti, boshqa moyqut yo'q-a mana. Moyqutlardan shu faqat ikkita. Qolgan qushlaringiz? Xo'p. Keyin bulbullar oilasiga mansub qushlar. Aha. Shaxshaqlar oilasiga kiradigan bulbullardan. Bulbullar. Ya'ni Chernogrudiy krasnoshayka soloveyi deb aytadi. Juda chiroyli qush. Vot. Tog'li hududlarning qushi. O'shandan hozir biz tasvirda ko'rib turganimiz shu Chernogrudiy krasnoshayka deydi. Sayroq jihatidan u haqiqiy bulbullardan ustun emas, lekin tashqi ko'rinishi, uni husni betakror. Mana e'tibor bersangiz bo'ladi. Qushchani o'sha ko'ksida, tomog'ining ostida qizil ranglari bor. Bu unga juda bir chiroyli bezak beradi. Nar qushlari shunday bir yaraqlagan ko'rinishga ega. Keyingi qushimiz Keyingi qushimiz hofiz bulbuli. Hofiz bulbuli o'zimiz o'sha legendar bulbul. Buni sayrog'ini yozgan. Sayrog'i video tasmada. Video tasmada. Hozir aynan shu biz tasvirda ko'rib turgan hofiz bulbulini siz bir necha kun oldin yozganingizni tomosha qilamiz. Bu sayrog'idan ham bahramand bo'lishi mumkin. Birgalikda eshitamiz va tomosha qilamiz. Bulbul bu dunyoni istalgan nuqtasida bulbul. Thank you.
Endi yana shu yerda boqayotganlarimdan Lesnoy kanyok. O o'rmon yilqichi. Aha, shunaqa deydi. O'rmon yilqichisi shundan bor. Keyin Zaryanka, sahar qush. Oo, Zaryanka eng yoqimli qushlardan. Ko'zlari yiri-yiri. Hozir birgalikda uni ham tasvirini ko'ramiz. Darvoqa sizning eng yaxshi ko'rgan qushlaringizdan buni ham menimcha sayroqni yozgan bo'lsiz kerak. Da, yozganmiz. Sayrab turgan paytida. Sayrab turgan, ha, bor. Hozir muhtaram tomoshabinlarimiz bilan birgalikda Izzatillani Zaryankalarini sayraganini ham tomosha qilamiz, ham jozibador ovozidan bahramand bo'lamiz. Alfred Brem buni qo'shig'ini qandillarni tovushi, ya'ni billur, billur shakllarini bir-biriga urilishiga o'xshatgan juda ham chiroyli ovoz bor. Yana bir kolleksiyamızdan tashkil topganim bu Krapivnik Bigistumshuk. Bu ham juda ham mayin ohangga ega, juda baland sayroqga ega qush. Sayragani juda ham yoqdi. Yaqindan boshlab uje sayrashni boshladi. Buni ham video tasmaga oldik. Zatilla, bu eng murakkab qushlardan biri uy sharoitida Bigistumshuk. Buni siz yumshoq ozuqaga o'rgata oldingizmi? Ha, где-то bir oy orasida o'rgandi yumshoq ozuqaga. Qurtlarni ham, hasharotni ham eng maydasini talab qilar ekan. Yirik hajmdagi kepak qurtlarni yemadi. Juda kichkina hajmdagi ularga chigirtka berdim. I juda kichkina hajmdagi o'sha kepak qurtini berdim. Keyinchalik o'sha yumshoq ozuqaga, uni ham yumshoq ozuqani ham mayda qirg'ichdan o'tkazilgan holda qilinganini iste'mol qilar ekan. Sabzini juda xush ko'rar ekan lekin. Ya'ni boshqa qushlarga tayyorlangan yumshoq ozuqadan tashqari, aynan Bigistumshuk uchun alohida tayyorladingiz-a? Alohida, ha. O'sha ingredientlar. Boshida shunaqa alohida tayyorladim, iminni qush o'rgangunicha. O'rgangandan keyin uje hamma qatori bir xil hajmdagi ozuqani iste'mol qilyapti. Hozir biz tasvirda ko'rib turganimiz dunyodagi eng mayda qushlardan biri hajm jihatidan va juda harakatchan Bigistumshuk, rusiy zabonda krapivnik deb nomlanadi. Bu qushni uy sharoitida parvarishlash juda murakkab. Chunki modda almashinuvi qush organizmida benihoyat tez, keyin tumshuqchasi kichik bo'lgani uchun juda mayda ozuqalarni qush organizmi talab etadi. Uy sharoitida juda murakkab, lekin sayrog'i juda tiniq, toza. Buni ham sayrog'ini yozgansiz-a? Da. Tiniq shaklda videoda hozir birgalikda shu tasmani ham tomosha qilamiz. Hozir Izzatillani xonadonlarda boqilayotgan bir necha oylik qusha bu. Da. Bir 2-3 oylik qushchani Bigistumshuqni sayragan jarayoni.
Endi chittaklar haqida gapirsam, chittaklardan sevimli bo'lgan malla bo'yin chittagi. Rjeshenie sinitsa. Tog' qushi, archazorlar. Tog' qushida. Juda ham ajoyib tovushlarga ega, xarakteri ham juda yoqimli. To'pichasi ham bor boshida toji. Ha, jahli chiqsa ko'tarib qo'yadi. Xursand bo'lsa ham ko'taradi. Xo'p. Kushini raspisaniyasida bir kunda yarim soat xonada aylanish ham bor. Ha, bu imtiyozlarga ega. Imtiyozlarga ega. U chiroyli ovozi uchun-da imtiyozlarga ega. Ha, albatta. Keyin Buxoro chittagi, Bashay sinitsi, Buxarskiy sinitsi undan ham boqamiz. Yevropada katta chittak deb ataladi. Ikki ko'kragi sarg'imtir bo'ladi. Bizda esa o'sha O'rta Osiyo formasi deydi. Buxoro chittagi, u ham xuddi o'sha Yevropa chittagiga o'xshashib ketadi, faqat bizdagi Buxoro chittagini umumiy ranglarida sarg'i yo'q, kulrang, oq, qoramtir ranglardan iborat. Nar qushi tomog'i ostidan tushigacha, pastrog'igacha o'sha qora tasma o'tib ketadi. Modalarda shu bilinar, bilinmas o'tadi. Hozir siz tasvirda ko'rib turgan bu Buxoro chittagini nari. Keyin ola shaqshaqlar oilasiga mansub qushlarim ham bor. Bular qora shaqshaq, chorni dros. Juda ham baland ovozli, уже bir hafta bolarcha bo'lib qoldi, sayrashni boshladi bu ham. Keyin pevchi dros, sayroqi shaqshaq, keyin ola tosh shaqshaq. Ha, endi u mantiklarga kiradi, ola tosh shaqshaq. Qora shaqshaq, sayroqi shaqshaq bu turduslarga kiradi. Menimcha qora shaqshaq turdus merulla edi. Sayroq shaqshaq turdus filamelismi, agar adashmasam. Tosh shaqshaqlar ham bo'ladi, ya'ni toshlarda yuradigan tog'li hududlarda ular mantikla deb nomlanadi. Hozir biz izzatlarni uyda ko'rayotganimiz mantikla saksatilis. Bu ola tosh shaqshaq adashmasam deb nomlanadi. Ola tosh shaqshaq. Sayrog'i o'ziga xos yoqimli hisoblanadi. Xushtay ismi ohanglardan iborat. Bu qushni uy sharoitida tullatish murakkabligi zotilla. Qush ko'pincha tabiiy rangini yo'qotadi. Lekin hozir sizdagi qush juda yaxshi tullab chiqqan. Bu gap nimada? Ozuqalaridami yo qandaydir bir fokuslari bormi buni? Albatta hech qanaqa fokus yo'q. Fokus qilmay qo'yganimizga ancha bo'lgan. O'zi ozuqaga talabchan ekan. Ozuqani qanchalik xilma-xil qilgani sari shuncha xilma-xillikda iste'mol qilib boraverar ekan. Ya'ni ozuqani ajratib, ozuqani qoldirish bo'lmas ekan bularda. O'sha xislati menga juda yoqdi. Shukrga o'xshaganda. Ipak qurtini g'umbagini ham, ipak qurtini ham, chigirtka kattasi ham, kichkinasini ham, xuddi shunday zafobus qurtini, kepey qurtlarini, hattoki chorni levinkani ham mahsulotini iste'mol qiladi. I+ malina yaxshi ko'rgan mevasi. Uni butunligicha yeydi. Butunligicha yeydi, o'zi maydalab, o'ziga anaqa qilib ish qilib yeydi. 2021 yilda fevralida bu muloqotni amalga oshirmoqdamiz. Muzatilida malina bor. Qushlar uchun atalgan. Menimcha o'sha bahorda bizda saqlab, muzlatkichda bemalol saqlashimiz mumkin. Hurmatli do'stlar, bir necha oy davomida eng keragi yaxshi salqinlikda, yax holatda saqlansa bo'ldi. Eng keragi. Ya'ni bir marotaba yaxdan olindimi, uni yana yaxlatish keragi yo'q. Ya'ni bir marotaba yaxdan olingan ozuqa albatta o'sha kuniyoq qushga berib yuborilishi shart. Kerakli bo'lagini olamiz, yumshoq ozuqani qushlarimizga beramiz. Qolgan qismi yana muzlatkichda o'sha yaxlangan holda turadi. Shunda u o'zini foydali xususiyatlarini yo'qotmaydi. Albatta, albatta bu xuddi shunday. Yana qandaydir qushlaringiz ko'rindi tepada? Ha, yuqorida yana bor mayda jo'r. Kichik to'rg'ay. Kichik to'rg'ay. Undan boqaman. Sayradimi? Yo'q, hali sayramadi. U endi skorey suvo bahorlarga chiqib, xudo xolasa sayrab quvontiradi degan umiddamiz. Xo'p. Keyin savalarimiz. Bo'zbosh savamiz bor. Bitta.
Keyin ikkita kanaplyanka, Rypalov. Aha. Zo'r qushlar. Undan boqamiz. Rypalov. Bizga tasvirga tayyorlanayotganda kanaplyankalar rosa sayrab turdi. Hozir negadir jim bo'lib qolishdi. Biri xonani bu uchida, biri ortimizdan joy olgan. Bularni qo'shig'i bo'yicha saralagansiz, ha? Qo'shig'i bo'yicha saralangan. Ajoyib ohanglarga ega kirib anaqa kanaplyankalar. Kanaplyankalar uy sharoitida donxo'r qushlar orasida boqiladigan eng sayrog'i zo'r qushlardan biri hisoblanadi. Chunki bu qushlarning sayrog'ida ham xushtaksimon ohanglar bor, ham boshqacha yo'nalishdagi ovozlar bor. Ya'ni qaysidir ohanglari hashoratxo'r qushlarning ovozini eslatadi. Shu bois kanaplyankalarni juda ko'p didinozik qush ishqibozlari sevib parvarishlashadi. Bo'zbosh sava dedik. Bo'zbosh savani bizda xalq tilida norcha deb atashadi ko'pincha, lekin adabiyotlarda biz uchratmaganmiz bu nomni. O'zi eng to'g'ri varianti bizdagi norcha bo'zbosh sava deb nomlanadi. Lotincha nomi Carduelis canisepsa adashmasam. Yevropa formasi, Yevropada uchraydigan qorabosh sava, bizda kokil deydi xalq tilida. U qorabosh sava Carduelis carduelis deb nomlanadi. Ya'ni ko'rinish jihatidan bu ikkita qush farqlanadi, sayrog'i ikkalasini ham o'ziga xos. Hop, yana qanday qushlarimiz bor? Yana xuddi shunday bir para mozaika, kanareka boqamiz. Kanareka ular ham parovkaga tayyorlanyapti. Bahor oldi ko'payish mavsumiga. И yana bitta kanarekamiz juda tuxum qo'yib inida o'tiribdi. U ham xudo xolasi bir 10 kunlarda ochib chiqish kerak. U ham kanareka qo'shilgan. Ha, kanarekaga kanareka qo'shilgan. Endi niyatimiz bitta shu bo'zbosh savani kanarekaga qo'shib qo'ydik. Bahorda xudo xolasi juda para tushib niyatimiz bor bir duragaylarni olish, gibridlarni. Lekin modasi nega kirib chiqyapti? Kirib chiqishi boshlagan. Moda уже tayyor, lekin narda qo'shilishga moyillik hozircha deb o'ylayman, yovvoyi qush bo'lgani uchun bahorda uyg'onadi menimcha. O'shani kutib turamiz. Mayli, endi Goethe'ning misrasi bor, umid bilan suqilgan tayoq bir kun berar meva-yu yaproq. Biz ham umid qilamiz. Endi asosiy kolleksiyangiz hashoratxo'r qushlar, uyda ham bor-a qushlar? Uyda ham bor. Uyda asnanoy kanarekalar boqaman. Ha, kamiga uyda hali kanarekalar bor. Bu asosiy kolleksiya ishxonada, chunki kuningizning asosiy qismi ishxonada o'tadi. Shundoq. Bu juda yaxshi, mana hashoratxo'r qushlar asosan bu hashoratxo'r qushlarni albatta tomosha qilish, sayrog'ini eshitish bu zo'r, lekin o'ziga xos murakkabliklari bor. Ularni ozuqalarini tayyorlash, jonli ozuqalarini vaqtida berish, darvoqa jonli ozuqalardan kepak qurti berasiz-a? Kepak qurti, keyin banan va chigirtka, keyin qora chigirtka, o'shani sayrog'i chigirtka. Xo'p, keyin ipak qurtini g'umbagini muzlatilgan holatda olib qo'yganmiz, uni ham beramiz. Keyin zafobus qurti i chorney livinka, o'sha massada aralashgan holatda kashasiga qora askar deb nomlanadi. Qora askar plus kasha i yagidalar, ya'ni o'sha o'rmon mevalari bilan aralashtirgan holatda. Qaysi mevalar? Buzina beramiz. Qora marjon. Qora marjon. Keyin klyukva, keyin chorniy smorodina, keyin malina. Shu yagidalardan mana shularni iste'mol qilishni ozuqa sifatida beraman. Kashasiga ketadigan mevalar bu tut qoqisi. O'zingiz aytib o'tganday foydali jihatlari juda ko'p. U haqiqatan qush tutilayotgan paytida bilinarli darajada albatta o'zini anaqasini ko'rsatar ekan. Keyin mevalardan foydalanamiz qolgani. O'sha olma, nok, sabzi, limon sedrasi. A, sedrani ham yaxshi yeb. Limon sedrada vitamin C sifatida iste'mol qilinadi. Limon po'stlog'i, hurmatli do'stlar, ya'ni qushlarni yumshoq ozuqasiga zatilla limon po'stlog'ini ham beradilar. Buni quritib berasizmi yoki shu? Yo'q, o'sha iminna terisini ajratib olib, o'sha kashaga mayda kubik to'g'rab turib aralashtirib yuboramiz. Ya'ni u nam shaklida qo'shib yuboriladi. Ha. Shuni xuddi olma yeganda yeydi. Ha. Sedra misol uchun sitruslarni boshqasida ham bor. Mandarin, apelsin, ularni ham berib ko'rganmisiz? Apelsinni berib ko'rdim. Hech qaysi biri yemadi.
mandarinni lekin yeyishdi. O'sha apelsinni ichini bering deyishdi. Именно manda mayda mandarinchiklarni siz ichida, ichini yonida yegansiz-ku qushlar. O'shani ular ko'rgan buni ichini bering desak, ichini. Manimcha o'rat poslog'i achchiq bo'lsa kerak shu uchun. Tabiga ma'qul ko'rmagan yo'q. Mandarinni ham yemadi? Yo, mandarinni sedrasini poslog'ini yedi. Qiziqarli holat. Apelsinnikini yemadi. Hurmatli do'stlar, 3ta sitrus, apelsin, mandarin, limon. Shundan limonni sevib yeyishdi, po'stlog'ini, keyin mandarinni po'stlog'i yildi, apelsin lekin minus qilindi negadir. Birorta qush yemadi? Hech qaysi biri iste'mol qilmadi. Hatto qora shaqshaq ham yemadi. Demak, o'sha o'ziga kerakli ozuqani olgan. Da, da. Xo'p, o'sha yana kashaga sabzi qo'shaman. Tuxum. Tuxum qo'shiladi. Keyin rayhon qoqi. Quritilgan rayhon. Quritilgan rayhon, quritilgan yalpiz. Keyin quritilgan kiygoti, chaburet undan qo'shamiz. Keyin ko'proq qo'shilsa juda achchiq bo'ladi-da. Ozgina qo'shiladi. Keyin krapiva, qichitqi. Qichitqon. Qichitqon undan qo'shaman. O'sha quritilgan holatda maydalab turib kashasiga qo'shib yoramiz. Shu asnoda kashani tarkibi ham shundan iborat. I mol yuragi obязательно solinadi. Mol yuragi endi belkoviy chast hisoblanadi. Shuning uchun mol yuragini ham har safar kashasiga qo'shib beramiz. Bu hozir sayrayotgan menimcha bu kanarekami yoki bu malla bo'yin? Malla bo'yini. Boshqacha bir nostandart ovozi sizda ijro etiladi. Ham pas i boshqacha tovushlar. Boshqacha juda ovozi. Mana. Ha, hozir bizda pardachasi bor, uni bizga bizlar uncha ko'rmayapti. Tupchasini ko'tarib juda zavqli jarayon. Bu tovushi bizga ustozimiz zoldir deb o'rgatgan. Ha, zoldir ovozi, shu zold. O'shanga yaqin ohang. O'sha tomoqdan aylantiradi. Juda shu malla bo'yin chittayini qo'shig'i boshqa chittaylarning qo'shig'idan yo'nalish bo'yicha farqlanadi. Ya'ni boshqa chittaylar, deylik, o'sha kichkina chittak, Moskovka yoki katta chittak yoki Buxoro chittak, bu qo'shiqlarni bu qushlarni qo'shig'i bir-biriga yaqin ohangga ega, ya'ni davomli uzun saylaydi. Lekin sizga qo'shayapti. Malla bo'yinni qo'shig'iga e'tibor bering. Qisqa qisqa. Juda chiroyli. Shundoqqina tepamizda 1 metr narida. Eng chiroyli sayriydigan chittaylardan biri bu malla bo'yin chittay O'rta Osiyo yuqori tog' tizmalaridagi archa zorlarda yashaydi, o'sha yerda ko'payadi. Juda yaxshi, chiroyli qushlardan bittasi. Hamma kollektor bilan tanishdik azatim. Albatta, hamma bilan tanishdik. Sizga men muvaffaqiyat tilayman, umidvorman. Bu uchrashuvimiz ko'p sonli tomoshabinlarimiz Pevchi Chudisa kanalini foydalanuvchilari uchun ham qiziqarli, ham foydali bo'ldi. Men sizni ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Vaqt ajratdingiz, kolleksiya bilan tanishtirdingiz, qushlarni sayratib berdingiz. Bu uchun ko'p sonli foydalanuvchilarimiz nomidan sizga astoydil minnatdorchilik bildiraman. Hazratlar, ishlaringizga rivoj, muvaffaqiyat tilayman. Я благодарю всех наших зрителей за просмотр данного ролика. Надеюсь, этот ролик был и приятен, и полезен для вас. Я еще раз искренне благодарю моего друга, коллегу Затыля. Желаю ему всего наилучшего, успехов в работе и, конечно, семейного счастья. Мы надеемся в скором будущем еще раз встретимся и будем готовить новые репортажи. Обязательно. Но все-таки сложно прощаться, так как птица только-только начинает петь. Это разрешенная синица. Обитатель Средней Азии, высокогорная птица. Ну, сложно точку поставить просто, да, когда вот речь идет о чем-то естественном и интересном. Очень сложно завершить такие репортажи. Это распевается. Да еще небольшой клетки, маленький такой. Класс. Juda qiyin reportajimizni yakunlash, lekin erta-indinga ham qo'shiqlar qolsin, bir kun yashamaydi dunyoda odam. Hammaga tomosha qilganlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Yana shu sahifamiz orqali uchrashguncha omon bo'linglar sizlar.